Mashalloh, hoji aka, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda antikvar hisoblanadigan Qur'oni Karimning qo'lyozma nusxasi. Buni kattaligini qarang, og'irligi 100 kilo chiqar ekan. Agar siz bu narsani bu kim sotmasa, sotuvdan hech qachon topa olmaysiz. Bismillah, ichini ochib ko'raylik. Mashalloh. Qo'raka mana hammasi qo'lda yozilganmi? Hammasi qo'lda yozilgan, yozuvlar qo'lda yozilgan, naqshlari shu naqosh ustolar tomonidan chizilgan. Qarang, mana shu qismlari tilladan dedingiz-a, naqshlarini. Mana shuni yozishga qancha vaqtingiz ketgan, umringiz ketgan? 4 yildan oshiq vaqtimiz ketdi. O'sha Qur'oni Karim to'liq 30 bora ko'chirib chiqilgan. Mashalloh, 4 yil umr sarflangan. Qarang, bu narsadan o'zi dunyoda ko'pmi? Sanoqli narsa. Xattotlari ham hammalari ko'chiriladigan narsa emasda. Hech kim bunaqa ko'p vaqtini sarflamaydi, sarflasa ham sotuvga qo'ymaydi. Shunaqa, xuddi shunaqa. Yopiq odamlarning orasida juda katta summalarga sotiladigan narsalar. Bu narsalarni nima maqsadda sotib olishadi deb o'ylaysiz? Ota-onasiga hadya qilish uchun yoki o'sha biron bir masjidga yoki muzeyga hadya qilishlari uchun ham sotib olishlari mumkin. Bu narsani o'zi asli narxi yo'q. Buncha umr, bunga sarflangan mehnat, pul. Men o'ylayman, bizda zakotini o'zi bir 5-600 ming dollar chiqadigan hoji akalar bor. Ishonasizmi yo'q? Bor rostda. 50 ming, 100 ming zakot olib borib beradigan odamlarni taniyman. Hoji aka, xohlasangiz uyingizga bundoq muzey qilib qo'yib qo'ying. Xohlasangiz O'zbekistonni yana ham obro'sini ko'tarish uchun qaysidir yangi ochilgan masjidga olib borib qo'ying. Turistlar ko'rsin, O'zbekistonda shu darajada katta Qur'on mushafi, qo'lyozmasi borligini bilsin. Taxminan shu bilan bir xil bo'lgan mushaf 150 ming dollarga sotilganini eshitganman Qozog'iston davlatiga. Ustozlarimiz tomonidan ko'chirilgan u ham. Bu ham mana hujjatlarni ko'rdim. Qaning, mana O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan. Ya'ni Qur'on bilan birga bir har bitta varog'i tasdiqlanganda o'z buni nimaga sotib oldi? Hozir moddiy nimamizni to'g'irlab olsak, yana boshqatdan yengillarni ko'chirish niyatimiz bor. Yana 4 yil, 5 yil umr sarflasa, bahosi yo'q aslida. 100 kilo mashinani zo'rg'a ko'tarib turibdi. Nech pulga berib yubora olamiz? 100 ming duomiz 90 ming bo'lsa berib yuboramiz. 90 ming dollar. To'g'ri, bu narsani hamma ham sotib ola olmaydi. 100 mingga ham Qur'on bor, 500 mingga ham Qur'on bor, tekinga ham bor, kimdir hadya qilsa. Lekin buncha umr sarflangan, qo'lda yozilgan, tilla suvlari yozilgan mushafni siz aytdim-ku, kimdir sotmasa topa olmaysiz. Sotuvda yo'q umuman. 90 ming dollar ekan, kimdir aynan mana shunaqa noyob narsani sotib